Xabar bergenimizdek, 15-16 aprel kunları O'zbekiston Respublikası Prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlardagi o'zgarishlar va aholi hayoti bilan yaqindan tanishish maqsadida Samarqand viloyati bo'ldi. Davlatimiz rahbari tashrifning ilk kunida shahar va tumanlardagi ishlab chiqarish korxonalari, turizm majmualari, transport infratuzilmasi yangi uy-joylarni borib ko'rdi. Safarning ikkinchi kuni esa viloyat faollarining yig'ilishi bilan boshlandi. Mamlakatimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Samarqand viloyatida ham keyingi yillarda juda katta o'zgarishlar ko'zga tashlanmoqda. Agar ortga nazar tashlaydigan bo'lsak, albatta kechagi kun bilan bugun o'rtasida katta tafovut mavjudligini anglash, teran idrok etish qiyin emas. Lekin bugungi sa'y-harakatlar, mas'uliyat va javobgarlik ana shu o'zgarishlarga, islohotlardan ko'zlangan asosiy maqsadlarga mosmi degan haqli savol viloyat ahli oldida ko'ndalang turibdi. Vaholanki Samarqandda ham bugungi yangilanishlar o'z hayotiga farovonlik olib kirishini, manfaat keltirishini, tadbirkor bo'lishga rag'bat berishini yillar davomida qiynab kelayotgan muammolari hal etilishini kutib yashayotgan minglab yurtdoshlarimiz istiqomat qilmoqda. Davlatimiz rahbari bunday masalalarni yaxshi biladi va buning uchun zarur chora-tadbirlar ko'rmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Samarqand viloyatiga tashrifining ikkinchi kuni hudud faollari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda bu kabi omillar va galdagi dolzarb vazifalar mohiyatiga atroflicha to'xtalib o'tdi. Yakka yagona marramiz, niyatimiz, istagimiz, rejalarimiz birinchi kundan boshlab bitta narsa: odamlarni rozi qilish. Mana bizda hech qaysi davlatda bo'lmagan sektor tizimi amalga oshiryapti. Nima degani sektor? Nima degani mahalla bay? Nima degani xonadon bay? Har bir odamni dardini eshitish, dardi bilan yashash. Mana o'zlaring ko'ryapsizlar, rayon hokimlarini, viloyat hokimini o'rinbosarlarini, rayon tizimidagi rahbarlarni ishdan olyapmiz. Nima uchun ishdan olyapman? Beparvolik, bilimsizlik, ilimsizlik yonimizda yuribdi. Bugungi tahlikali shiddat bilan o'tayotgan zamonga o'z harakatlarimizni o'zgartira olmayapmiz. Agar mana shu kechagi man aynalgan katta qurilishlarni inobatga olsak, Samarqand rayon shahar hokimlarini birontasini u katta qurilishlarga ahamiyati yo'q. O'sib kelayotgan mana yoshlarimiz o'tirdi. Bularni oldida munosib vijdonimiz pok bo'lish uchun bugun harakat qilishimiz kerak. Bugun katta-katta korxona Samarqand nomi bilan, bu Samarqand brendi bilan kelgan odamlar yashashimiz, turishimizga lol qolish kerak. Biz ham korxonalar quraylik, 30 yildan keyin bizni nevaramiz, bobom qurib ketdi, otam qatnashgan shu yerda deb g'urur, ma'nuniyat bilan aytayotgan qaysi korxona bor Samarqandda? Bu masala rahbar sifatida meni albatta qiynaydi. Ma'naviy ruhimiz munosib bo'lib, har birimizni harakatimiz agar o'zgarsa, Samarqandda hech qanday muammo yo'q. Yo'q muammo. Buyuk mehnatsevar, tadbirkor, tanti xalqi bor Samarqandda. Bularga munosib rahbar bo'lib shu rayon tizimida, shahar tizimida yelkadosh bo'la olmayapti. Adashib yurgan rahbarlar juda ko'p. Ertangi kunga o'ziga ham ishonmaydi, tizimiga ham ishonmaydi. O'zi ham ishonchli ish qilmagani uchun o'zini olib qochib yuribdi. Agar shu kambag'allikni qisqartirib, ishchi joyini qilsak hammamiz, vaziyat o'zgaradi. Yomon sharoitli odamni uyiga rahbarlar kirsa, shuncha sharoit, shuncha qo'l qo'yib beryapman qarorlarga. Vaziyat o'zgaradi. Viloyatda 174 ming aholi ishsiz, 223 ming fuqaro ishlash uchun xorijga ketgan. Bironta viloyatda bunday raqam yo'q. Hurmatli deputatlar, bir oyda, bir kvartalda necha marta mana shu savolni ko'ndalang rahbarlarni oldiga keskin qo'yyapsizlar. Ha, deputatlar kechagi deputatlar emasmi? Faollar kechagi faollar emas-ku. Hamma narsani deputatlar bilan maslahat qilyapmiz-ku. Deputatlarga qancha-qancha imkoniyat yaratayapmizki, xalq vakili bepark bo'lmasligi uchun o'zini davushini eshitirish uchun, xalqni ovozini baralla mana shu dargohga olib kelib ko'ndalang qo'yish uchun. Kambag'allikni qisqartirish bo'yicha agar pul bermaganimizda edi, sharoit yaratmaganimizda edi, mahallabay tizim qilmaganimizda edi, yo'liga, svetga, gazga, har bir xonadon tadbirkorga, bankni ushlab turishga milliard qurilishni ham bilmaymiz. Qishloq xo'jaligida mutlaqo bilimimiz. Yangi O'zbekiston quryapmiz. Biz uyg'onmasak, Samarqand yana orqada qolib ketadi. Mana 3 yil ichida Urgutda shunday narsa bo'ladi deb kim ishonardi? Men kecha mana shunday insonlarni ko'rib, kayfiyatim ko'tarildi. Hamma ham xalqni birini ikki qilib, tadbirkorlikni rivojlantirib, temir, ayollar, yoshlar daftarini yo'q qilishga harakat qilinmayapti. Hamma rayonda
Urgut'tu, iktisodiy zonasının filiali tashkil etiladi. Urgut'ga borib ko'rpaslaring bo'ladi-ku hammalaring. Shuni ham erinaslar, shunga ham saviyalaring yo'q. Qo'rqasizlar rayon hokimlari. Ko'rgan bilan qilish boshqa. Shuning uchun men kecha qaror qabul qildim. U holding bo'ladi. Samarqand tajribasi bo'ladi. Maqsad tadbirkorlik subyektlar sonini 2 barobarga oshirish. Bunda joriy yil kamida 15 mingta yangi kichik biznes subyektlari tashkil etsak, agar 174 ming nafar ishsiz aholini bandligini ta'minlasak bo'ladi. Bu oddiy hisob-kitob. Buniga pul beryapmiz. Bunda yangi subyektlar barqaror ishlab ketguncha ular kundalik muammolarni hal qilish yashovchanlik degani bizda yashovchanlik degani nima uchun bu? Bitta kichik korxona ochamizda 3 oydan keyin yopamiz. Yopiladi, nimaga sen? Aynalma mablag' yo'q, svet yo'q, gaz yo'q, yo'l yo'q, e'tibor yo'q. Rayonda hokimi faqat o'zini o'ylaydi. Pagon kiyganlar jinoyat ko'payibdi, biron narsa hisob-kitob qilmaydi. Yig'ilishda davlatimiz rahbari Samarqand viloyatini kompleks rivojlantirish, aholi hayotini yaxshilash bo'yicha muhim yo'nalish va vazifalarga e'tibor qaratdi. Birinchi yo'nalish har bir mahalladagi muammo va imkoniyatlarni tanqidiy o'rganish, aholini tadbirkorlikka va o'zini o'zi band qilishga jalb etish orqali kambag'allikni qisqartirishdan iborat. Aytib o'tilganidek, hozir viloyatda 174 ming nafar aholi ishsiz, 223 ming fuqaro esa ishlash uchun xorijga ketgan. Shuni hisobga olib, mahallabay va fuqarobay ish tashkil etildi. Shu asosda barcha mahallalarni rivojlantirish dasturlari ishlab chiqildi. Bunda avvalo aniq faoliyat turiga ixtisoslashgan mahallalar va xonadonlar tajribasini keng yoyishga alohida e'tibor qaratish belgilab olindi. Shuning uchun viloyatda oilaviy tadbirkorlik uchun rejalashtirilgan 625 milliard so'm o'rniga 900 milliard so'm kredit ajratish kerakligi ta'kidlandi va har bir tuman shaharning o'sish nuqtalari belgilandi. Bunday chora-tadbirlar albatta tadbirkorlik subyektlari sonini 2 barobarga oshirish va 174 ming nafar ishsiz aholining bandligini ta'minlaydi. Yangi tizimda mahallabay ishlash markazi tashkil etiladi va unda har 3 mahallaga bittadan inspektor biriktiriladi. Ular mahallabay ishlash bo'yicha Samarqand tajribasida har bir mahalladagi iqtisodiy kompleksning ko'makchisi bo'ladi. Hamda mahallada ish joyi tashkil etish bilan doimiy shug'ullanadi. Prezidentimiz ikkinchi yo'nalish sifatida viloyatning foydalanilmagan imkoniyatlarini ishga solish uchun 5 ta driver sohani ko'rsatib o'tdi. Viloyatda sanoatni rivojlantirish birinchi driver etib belgilandi. Endi Balbanit etib past qishloq xo'jaligi yerlarida sanoat zonalari tashkil etiladi. Joriy yil davomida 88 ta yangi kichik sanoat zonalari tashkil etiladi. Bunga qo'shimcha ravishda Pastarqom, Jonboy, Tayloq, Samarqand va Urgut tumanlarida har biri 100 gektargacha bo'lgan yer maydoniga ega yirik sanoat zonalari barpo etiladi. Ikkinchi driver sanoatda energiya ta'minoti va transport logistikasini rivojlantirish. Bu juda muhim. Shuni hisobga olgan holda sanoatni rivojlantirishga to'siq bo'layotgan energiya ta'minoti, yer maydonlari ajratish, infrastrukturaga ulanish, transport logistika muammolari hal qilinadi. Uchinchi driver yirik industrial issiqxonalarni barpo etishdan iborat. Shu maqsadda 20 ta hududda issiqxona komplekslari quriladi. 4-chi driver xizmat ko'rsatish va yo'l bo'yi infratuzilmasini rivojlantirishni ko'zda tutadi. Bu borada shakllantirilgan loyihalar soni kamida 2 barobar oshiriladi. Buning uchun zarur mablag' va resurslar ajratiladi. Turizm sohasini izchil rivojlantirish esa 5-chi driver hisoblanadi. Hozir zamonaviy talablarga javob beradigan Samarqand turizm markazi barpo etilmoqda. Buyuk olim va hadisshunos bobomiz Imom Buxoriy hazratlari majmuasini qaytadan qurish ishlari ham boshlandi. Shu bilan birga endi Urgut, Nurobod va Jonboy tumanlarida ham turizm klasterlari tashkil etiladi. Prezident topshirig'i asosida ziyorat turizmi oqimini keskin oshirish maqsadida Samarqand xalqaro aeroportiga parvozlar bo'yicha soddalashtirilgan mexanizm joriy etiladi. Samarqandda qurilayotgan yangi xalqaro aeroport parvozlar sonini 7-10 barobarga oshirish va chetdan turistlar oqimini keskin ko'paytirish imkonini beradi. Shuning uchun ushbu havo bandargohidagi qurilish ishlarini sentyabr oyigacha to'liq yakunlash choralari ko'riladi. Yig'ilishda ularning mas'ullari ham belgilandi. Viloyatni kompleks rivojlantirishning 3-chi yo'nalishi bo'yicha 2021-2022 yillarda sanoat, xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligi sohasida qiymati 30 trillion 415 milliard so'm bo'lgan 1279 ta investitsiya loyihasi ro'yobga chiqariladi. Xususan 12 trillion so'mlik 1184 ta hududiy, 18 trillion so'mlikdan ziyod 95 ta tarmoq loyihalari amalga oshiriladi. 1.8 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy
investitsiyalar o'zlashtiriladi hamda 26 mingta doimiy ish o'rni tashkil etiladi. Jumladan Urgut erkin iqtisodiy zonasida istiqbolli yangi loyihalar rag'batlantiriladi. Mahsulot turi va sifati oshiriladi. Urgut erkin iqtisodiy zonasiga berilgan imtiyozlarni barcha tuman va shaharlarga qo'llash hamda har biriga kamida 50-100 million dollar investitsiyalarni jalb qilish hisobiga 200 gektar maydonda umumiy qiymati 1 milliard dollarlik qo'shimcha sanoat loyihalari amalga oshiriladi. Ushbu loyihalarni sifatli ishlab chiqish va ijrosini tizimli ta'minlash uchun loyihalar fabrikasining Urgut ofisi tashkil qilinadi. Yig'ilishda Samarqand Davlat Universitetining Urgut filialini tashkil qilish taklifi ham bildirildi. Urgut tumaniga mana 750 million dollar ajratilyapti. Bu juda katta mablag', buni bu yerda asosiy sanoatni rivojlantirishga, erkin iqtisodiy zonalarini viloyatimizda barcha tumanlarida Urgutni filialini ochilishi ham bu bizda Urgut tumanimizga bo'lgan e'tibor, itrof deb bilamiz albatta. Mana bugungi kunda 128 ta 2 trillion 100 milliardlik loyihalarimiz bor. Bundan tashqari mana 750 million dollar berilyapti. Bu ham yana qarib 200 ta loyihalarda amalga oshirishga zamin yaratadi. Chunki mana shu yoshlarimizni bandligi, xotin-qizlarimizni bandligi, temir intizom, metin iroda bilan ishlashga biz bel bog'laganmiz. Prezidentimizni yuksak ishonchlarini oqlaymiz deb ishontiraman. 4-chi yo'nalish qishloq xo'jaligini jadal rivojlantirishni nazarda tutadi. Davlatimiz rahbari shu haqda so'z yuritar ekan, Qo'shrabot, Ishtiqon va Urgut tumanlarida 8 ming gektarda intensiv bog' va uzumzorlar barpo etib, 4 mingdan ziyod kishini ish bilan ta'minlash bo'yicha topshiriqlar berdi. Endi viloyatda bog' va uzumzorlarni tadbirkorlarga berish bo'yicha maxsus boshqaruvchi kompaniya ish olib boradi. E'tiborlisi, Jomboydagi tajriba asosida in vitro usulda urug'lik va ko'chat tayyorlashning innovatsion tizimi rag'batlantiriladi. Chorvachilikda yana 4 ming, pillachilik va ipak mahsulotlari tayyorlashda 12 ming ish o'rni yaratish mumkinligi qayd etildi. Bundan tashqari baliqchilik ham rivojlantiriladi. Qishloq xo'jaligida suv tejovchi texnologiyalardan samarali foydalanishga e'tibor kuchaytiriladi. 5-chi yo'nalish uy-joy qurilishi, obodonlashtirish, kommunal va transport xizmati ko'rsatishni yaxshilashdan iborat. Joriy yilda 915 ta qishloq va mahallalarda 1.8 trillion so'mlik qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari amalga oshiriladi. Boshimiz mahallabay ishlash tizimi haqida alohida to'xtalib o'tdilar. Haqiqatan biz hokimlar bugundan boshlab biz o'zimizga vazifa oldikki, har kunlik faoliyatimizda 50%ini mahallabay ishlash tizimiga joriy qilamiz. Shundagina biz xonadonlarga kirish, aholining muammolarini o'rganish, ayollar, yoshlar muammolari bo'yicha ishlash, ularni hal etish yuzasidan joylarda aniq tahlil asosida ish olib boramiz. Birgina mana Kattaqo'rg'on shahri misolida gapiradigan bo'lsam, 36 ta mahallamiz bor. Men bugun kunda mana shu 36 ta mahallani hammasini o'rganib chiqdim. Lekin ich-ichiga hali kirolganim yo'q. Demak, men bugundan o'z oldimga vazifa qo'ydimki, mana shu 36 ta mahallani aniq jadval asosida ich-ichiga kirib, aynan ayollar, yoshlar daftarida bo'lgan, temir daftarida bo'lgan fuqarolarning muammolari bugungi kunda haqiqatan yechildimi, yo'qmi? Oilaviy ahvoli qanday? Ularning bandligi, ijtimoiy muammolarni hal qilish, uy joy bilan ta'minlash masalalari yoki uy joylari ta'mirga muhtoj nogiron fuqarolarimiz bor. Har bir sektor rahbari sektorbay ishlab mana shu mahalladagi muammolar yechishga qaratamiz. Hamma tizim yaratilgan. Davlatimiz rahbari tomonidan vazifalar nafaqat aytilyapti, balki uning yechimi bo'yicha aniq tizim yaratib berilyapti. Biz mana shu tizim asosida ishlasak, hamma imkoniyatimiz yetarli. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida sharoiti og'ir va aholidan ko'p shikoyat tushgan 32 ta qishloq va mahallada ichimlik suv va elektr tarmoqlari, ichki yo'llar, ijtimoiy soha obyektlarida 284 milliard so'mlik ta'mirlash, tiklash ishlari bajarilib, 97 ming aholining turmush sharoiti yaxshilanadi. Viloyatda bu yil ipoteka dasturi doirasida 3450 kvartirali ko'p qavatli uylar quriladi va 2200 ta oilaga subsidiya beriladi. Samarqand shahar aholisini uy-joy bilan ta'minlash ishlari davom ettiriladi. Xususan, joriy yilda Qorasuv massivida 3500 ta xonadonli 29 ta 16 va 25 qavatli uylar foydalanishga topshiriladi. Vokzal orti hududidagi 3000 ga yaqin eski hovlilar o'rnida 100 mingdan ortiq aholi uchun ko'p qavatli zamonaviy uylar quriladi. Shirin massivida 90 ming nafar aholiga mo'ljallangan shaharchani barpo etish orqali parklar va dam olish maskanlarini qurish ishlari boshlanadi. Prezidentimiz Samarqand shahri
shahrini 1 million aholi yashaydigan yirik shaharga aylantirish uchun Samarqand, Pastdarg'om, Tayloq va Oqdaryo tumanlari hududidan 18 ming gektar yer maydonini qo'shib berish va viloyat ma'muriy markazini Gulobod qo'rg'oniga ko'chirish bo'yicha Samarqand faollarining takliflarini qo'llab-quvvatlashini bildirdi. Shaharda boshqaruv tizimini yaxshilash maqsadida kelgusi yildan Samarqand shahri tarkibida 5 ta yangi tuman tashkil etiladi. Joriy yilda budjet mablag'lari hisobidan 658 km ichimlik suv tarmoqlari va 91 ta suv inshootlarida qurilish ta'mirlash ishlari bajariladi. Natijada 210 ta qishloq va mahalladagi 270 ming nafar aholining suv ta'minoti yaxshilanadi. Bundan tashqari Qo'shrabot tumani ichimlik suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha 36 million dollarlik loyiha bu yil yakunlanadi. Natijada Qo'shrabot tumani markazida va 77 ta qishloqdagi 65 ming nafar aholi ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Shu yilning o'zida 692 milliard so'm markazlashgan mablag'lar hisobidan 1188 km avtomobil yo'llari, jumladan 1040 km ichki yo'llar ta'mirlanadi. Aeroportga yondash hududda umumiy qiymati 40 million dollar bo'lgan xalqaro kargo markazi tashkil etiladi. Navbatdagi yo'nalish bo'yicha ta'lim va sog'liqni saqlash tizimlari rivojlantiriladi. Unga ko'ra zarur choralar orqali viloyatda maktabgacha ta'lim qamrovini 63% dan 70% ga yetkaziladi. Samarqand Davlat Universiteti tarkibida ikkita institut tashkil qilish topshirig'ini berdilar prezident. Biri agrobiya texnologiyalari va oziq-ovqat xavfsizligi, bu juda muhim narsa. Hududda agrar ilmni rivojlantirishga qaratilgan bo'ladi. Biz bu yangi ochilayotgan institutga albatta birinchi navbatda yetakchi xorijiy universitetlarning uslubiyatini, dasturlarini jalb qilgan holda bo'lamiz. Ikkinchi institut mana bu yil fizika va chet tillarini rivojlantirish yili deb e'lon qilinganligi munosabati bilan Samarqandda Samarqand Davlat Universiteti tarkibida muhandislik fizika instituti ochiladi. Bu institut respublikada yagona universiteti yadro fizika laboratoriyasi bor. Yer ostida o'zlarining uskunalari bor. Bular turli nurlanishlar bilan yirik ham amaliy ham fundamental natijalar beradigan tadqiqotlar o'tkazadilar. Shu hududda shu sohaga yaqin bo'lgan muhandislik fizika instituti tashkil bo'ladi. Bu O'zbekistonda uchun bugun ustuvor bo'lgan muhandislik yo'nalishlarini rivojlantirishga fizikani faol yo'nalishlarga asoslangan muhandislik ta'lim yo'nalishlarini rivojlantirishga asos bo'ladi. Qarang, shunchalik bugun ko'p yangilik bo'ldiki, men ularni qatorlashtirishga ulgurmayapman. Urgut shahrida universitetning filiali tashkil bo'lishini e'lon qildilar prezidentimiz. Urgutda 500,000 deyarli aholi yashaydi. Albatta, u yerda ularning farzandlarini o'qitishga ayniqsa bog'cha tizimi, pedagogik sohada mutaxassislar tayyorlashga hojat katta. Katta Qo'rg'onda ham Samarqand Davlat Universitetining filiali ochiladi. Davlatimiz rahbari shuningdek tibbiy turizm, tibbiyot klasteri bo'yicha muhim tashabbuslarni ham ilgari surdi. 7-chi muhim yo'nalish yoshlar va ayollar muammolari bilan tizimli ishlash, ularga har tomonlama ko'mak berishni ko'zda tutadi. Tegishli topshiriqqa muvofiq viloyatda yoshlar daftariga kiritilgan 108 ming nafar yigit-qiz hayotida katta o'zgarishlar bo'ladi. Bundan tashqari yoshlar 1+1 loyihasi doirasida 18500 nafar yoshlar kasb hunar va tadbirkorlikka o'qitiladi. 13200 nafar yoshlarning bandligi ta'minlanadi. Shuningdek, ayollar daftariga kiritilgan 35 ming nafar xotin-qizlar masalasiga ham alohida e'tibor qaratiladi. Yig'ilishda bosh vazir o'rinbosarlari, vazirlar, shahar va tumanlar hokimlari, sektor rahbarlari prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan vazifalarning ahamiyatidan kelib chiqqan holda ularni amalga oshirish yo'l haqida hisobot berdilar va hududlarni rivojlantirish, aholi hayotini yaxshilash yuzasidan o'z takliflarini bayon qildilar. Davlatimiz rahbari ularning aholiga tegadigan manfaatlarini hisobga olgan holda mutasaddilarga zarur ko'rsatmalar berdi. Jumladan, Paxtachi tumanini rivojlantirish uchun barcha imkoniyatlar mavjudligi, aholining turmush sharoitini yuksaltirish, tadbirkorlikni rivojlantirish uchun yana qanday yordam kerak bo'lsa berilishi ta'kidlandi. Mamlakatimiz rahbari Paxtachining ma'nosiga alohida to'xtalib, hudud tarixidan kelib chiqib, tuman nomini o'zgartirishni taklif qildi. Joylardagi studiyalar va majlis zalida so'zga chiqqan faollar, nuroniylar, turli soha vakillari, yoshlar, prezidentimizning mazkur tashrifi va ushbu muloqot yana bir muhim tarixiy voqea bo'lganligini ta'kidlab, belgilab berilgan vazifalar viloyat ahli hayotiga, hudud taraqqiyotiga katta o'zgarishlar olib kirishini ta'kidladi.
Prezidentimiz her bir sohaga, her bir yo'nalishga alohida to'xtalib o'tdilar. Deputatlarga bitta taklif berdilar ki, hamma deputatlar borib o'zini hududini o'rganadi mahalliy kengash deputatlari. O'sha qani tibbiyotda qaysi dori-darmon pulligu, qaysi dori-darmon pulsiz. Agar biz shuni ham agar qo'lga ololsak, demak biz korrupsiyani ma'lum bir ma'noda yo'qotgan bo'lamiz degan takliflarni berdilar. Yurtboshimiz bugun Samarqandni rivojlantirish bo'yicha 5ta drayver belgilab berdilar va buning eng asosiysi birinchi navbatda kambag'allikni qisqartirish masalasini ko'tardilar. Shuningdek, Samarqand shahrini 1 millionli shaharga aylantirish va shahar markazini Gulobod markaziga ko'chirish taklifi ilgari surildi. Albatta, buni ortida ko'zlangan maqsad Samarqand shahri turistik obyekt. Yildan yilga turistlar kelishi oqimi oshib bormoqda va ular uchun Samarqanddagi go'zallikni, tarixiy obidalarni, nafaqat tarixiy, balki zamonaviy obidalarimizni ham ko'rsatib berish. Prezidentimiz Imom al-Buxoriy majmuasida mehmonxonalar qurilishiga to'xtalib o'tdilar. Shuningdek, sayyohlarga yana ham imkoniyat yaratish uchun yangi aeroportning tashkil etilayotgani, 8ta zamonaviy mehmonxonalar faoliyati ochib berilayotgani qandaydir ma'noda biz samarqandliklarni yana ruhlantirdi. Islohotlarning pirovard maqsadi aholimiz daromadini ko'paytirish, xarid qobiliyatini oshirish va bandligini ta'minlash orqali ularni rozi qilishdir, dedi davlatimiz rahbari. Joriy yilda viloyatda 450 mingta ish o'rni yaratish albatta eng ustuvor vazifa hisoblanadi. Bu juda katta majburiyat va mas'uliyat demakdir. Zero ushbu maqsad zamirida qanchadan-qancha yurtdoshlarimizning talab va istaklari ushalishiga rahbat mujassam. Vatanimizning 30 yillik bayramiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha mana shu vazifalarga asoslangan Samarqand tajribasi amalda katta natijalar berishi kerak. So'nggi yillarni tahlil qiladigan bo'lsak, jahon sog'liqni saqlash tarmog'iga tibbiy turizm atamasi kirib kelganini ko'rishimiz mumkin. Dunyoda tibbiyot eng rivojlangan 7 davlatning 4tasi bizning qit'amizda. Albatta, Hindiston, Isroil, Singapur, Yaponiya, Germaniya, AQSh, Shvetsiya. Bu nomlarni eshitishimiz bilan ularning tibbiyot sohasidagi yutuqlari ko'z o'ngimizda gavdalanadi. Ular butun dunyoni shunga ishontira olishgan. Biz ham avvalo o'z tibbiyotimizga o'zimiz ishona olishimiz, tibbiyotchilarimiz esa xalqimizni inontira bilishi lozim. Prezident Shavkat Mirziyoyev Samarqanddagi yangidan ochilgan Zarmed Pratiksha O'zbekiston-Hindiston qo'shma korxonasi tomonidan tashkil qilingan ko'p tarmoqli tibbiyot markazi faoliyati bilan tanishish jarayonida aynan xorijning ilg'or texnologiyalari asosida yuqori saviyadagi operatsiyalar o'zimizda muvaffaqiyatli amalga oshayotganiga yurtdoshlarimizni ishontirish, ularga ko'rsatib berish lozimligiga e'tibor qaratdi. To'g'ri, ma'lum muddat mamlakatimiz tibbiyot tizimi e'tibor va mablag'ning yetishmagani bois ta'bir joiz bo'lsa falaj holatga kelgandi. Biroq so'nggi yillarda tibbiyot tizimida amalga osha boshlagan islohotlar samarasi bugun o'z natijasini ko'rsatyapti. Xususan mana shunday dunyoning eng so'nggi tibbiy texnologiyalari bilan jihozlangan, ixcham ammo ko'p tarmoqli, ustiga ustak xususiy muassasalarning ochilayotgani ham boshlangan katta islohotning bir ko'rinishi. Muassasani aylanib bir jihatga e'tibor qilasiz. Davlat va xususiy tibbiyot muassasalari o'rtasidagi tafovut. Ortiqcha dabdababozlikdan xoli, ixcham har bir qarich joy inobatga olingan va shunchaki keng maydon sifatida qoldirilmagan. Bemorning oldida unga qarovchi yaqinlari uchun ham joy inobatga olingan. Klinikada xorijda ishlab yurgan va o'zimizdagi o'zgarishlar bois yurtimizga qaytib, yurtdoshlarimizga yuqori tibbiy xizmat ko'rsatayotgan bir necha nafar malakali shifokorlarni ham uchratish mumkin. Davlat rahbari ular bilan bo'lgan suhbatda o'z vaqtida sizlarning qadrlaringizga yetmadik, sharoit yaratilmadi, mablag' ajratilmadi. Natijada sizlar xorijga ketib ishlashga majbur bo'ldingiz. Ammo bugun o'tgan kundan farqli. Keraklicha mablag' ham, e'tibor ham, sharoit ham yaratib beryapmiz. Shunday davr kelyapti. Xalqimizni o'zimizning tibbiy yutuqlarimiz, imkoniyatlarimizga ishontira olishimiz kerak. Ular qachongacha pul to'plab chet elda davolanadi? Shifokorlar ham mana shunday sharoitlar uchun minnatdorlik bildirgan holda bor kuch va salohiyatini xalqimiz salomatligi uchun sarflashini qayd etishdi. Oldingi tibbiyot bilan hozirgi tibbiyotning farqi juda ham katta. Men 5 yil oldin Maldiv orollari respublikasiga ishlashga borgan edim. Xirurg bo'lib ishladim 5 yil davomida o'sha yerda. Menga mana shu klinikadan rahbariyatdan taklif tushdi, kelib shu yerga ishlashga. Va men u yerdagi kontraktimni tugatib keldim shu yerga ishlashga. Mana hozir o'zingizlar ham ko'rdingizlar, qanaqa yuqori texnologik asbob-uskunalar shu yerga o'rnatilgan. Bu hammasi bizlarga, bemorlarimizga yanada yaxshiroq sifatli yordam ko'rsatishga
imkoniyat yaratib beradi. Klinikada 15-20 yillik yuqori malakaga ega xorijlik shifokorlar ham mehnat qilyapti. Qo'shma korxonaning dastlabki loyihasi bo'lgan mazkur tibbiyot markazi uchun 8,5 million AQSh dollari sarflangan. Shundan 1,5 million AQSh dollari chet el sarmoyasi hisoblanadi. Ko'p tarmoqli tibbiyot markazida 5 ta zamonaviy operatsiya xonasi, 100 o'rinli statsionar mavjud. Intervension kardiojarrohlik, neyrojarrohlik, endoskopik jarrohlik, ortopediya va travmatologiya, urologiya va ginekologiya, otolaringologiya faoliyat turlari uchun zamonaviy diagnostika uskunalari o'rnatilgan. Bir vaqtning o'zida 600 kishiga xizmat ko'rsatish quvvatiga ega. Tibbiy xizmatlar xalqaro standartlar asosida kompleks tarzda ko'rsatiladi. Ushbu turgan joyimizda angiokardiografiya laboratoriyamizda angiografimiz, ya'ni Philipsning 3-chi avlod Azurov angiografimiz orqali yurak tosh tomirlaridagi anatomiyasini baholash, undagi o'zgarishlarni tekshirish va kerak bo'lsa davolash amaliyoti. Ushbu tasvirni ko'rib turganingiz, ya'ni yurak qon tomiri uch o'lchamli ko'rsatuvi. Ya'ni buni o'ziga ahamiyatli shuki, avvallari yurak qon tomirlarini butun boshli tekshirish uchun 80-100 ml hisob hajmidagi kontrast bergan bo'lsak, hozirgi holatlarda 20-30 ml kontrast bilan yurak qon tomirlarini to'liq baho berishimiz mumkin. Bizni yaqin kunlardagi farqimiz shundaki, avvallari ushbu qon tomirlari vizualizatsiya, ya'ni ko'rsatib berish ikki o'lchamliga bo'lib va ko'p qon tomirdagi nurlanish amaliyoti tekshirish va undan tashqari ko'p kontrast berilgan bo'lsa, hozirgi kunda kamroq kontrast va kamroq nurlanish bergan holatda to'liq tasvirga ega bo'lish imkoniyatini beradi. Bundan tashqari bizda aniqlangan qon tomirda o'zgarishlar tepadagi chap burchakda ko'rib turgan monitorda ko'rsangiz, ya'ni yurak qon tomirini tosh tomirlarni kritik toraymalari e'tibor bersangiz, kritik toraymalar turibdi. Bu joyda muammo aniqlangan va bizning o'sha yuqori texnologik operatsiyalarimiz orqali, ya'ni yurak tosh tomirlariga stent qo'yish amaliyotidan so'ng yurak qon tomirini to'liq rekonstruksiya, ya'ni to'liq tiklanishi kuzatilishi mumkin. Shu kabi xususiy tibbiyot markazlari klinikalarining ish boshlayotgani, eng so'nggi texnikalarni olib kelib o'rnatayotgani eng avvalo sifatli xizmat ko'rsatish va tibbiyot muassasalari o'rtasidagi raqobatning vujudga kelishini ham ta'minlaydi. Davlat rahbari uchun har bir vatandoshimizning, ayniqsa yurtimiz ravnaqi, xalqimiz farovonligi uchun mehnati singan aziz insonlarning umri, hayoti doimo qadrli. O'zbekiston qahramoni, yuksak davlat mukofotlari sohibi, uzoq yillar davlat va jamoat ishlarida munosib faoliyat ko'rsatgan, nafaqat Samarqand balki butun yurtimiz ahli uchun mo'tabar inson Hasan Norbekovich Normurodov ayni kunlarda shifoxonada davolanmoqda. Prezidentimiz Samarqand viloyatiga tashrifi yakunida mana shunday muborak kunlarda Hasan Normurodov holidan xabar oldim. Nuroniyga yuksak hurmat, ehtiromini ko'rsatib, sihat, salomatlik tiladim. Albatta, bu dunyoda eng katta savob inson ko'nglini ko'tarish. Bu esa bugungi sharaf kunlar fazilati bilan uyg'undir. Shuning bilan Prezident Shavkat Mirziyoyevning Samarqand viloyatiga qilgan 2 kunlik tashrifi nihoyasiga yetdi. Shu kunning o'zida davlatimiz rahbari Samarqanddan Toshkentga yetib keldi.